Qoshtovni nechi pul qilishibdi? Nechi pul qilishibdi? 28 dan so'rayapti. O'zi nechi pul deyapsiz? Aziz obunachilar, 33 million so'm narx aytilyapti, 28 million so'm savdosi bo'lyapti. Ovozimiz bo'y 50 atrofida chiqadi. Aka, bu местный shvedlardan bu. O'zimiz местный shvedlardan akalar mana. Haqiqiy boqishli bop aka. Janob. Hozir ashtan chiqadi. Orqalari ham go'zal. Aka, buni nechi pul qilishibdi? 22 million. O'zi nechi pul deyapsiz? Qaysi kanal? Diyoruz. Nechi pul? 24 million so'm narx aytilyapti, 22 million savdosi bo'lyapti ekan aziz obunachilar. Novvosimiz bo'yi 120 plyus chiqadi. Eti ham yaxshi joyida mana. Boshda buni nechi pul qilishibdi? 22,5. O'zi nechi pul deyapsiz? 30 million so'm narx aytilyapti, 22,5 savdosi bo'lyapti ekan novvosimiz. Novvosimiz bo'yi 135 plyus chiqadi akalar. Bu avliko'la bu. Bu Avlicho'lda ham sotadi aka. O'zi bermadilarmi? Avlicho'lda ham Yo'q, sotadi bizdan akalar. keyin. Biz otamiz. Ovozimiz. Nechi pul qilishibdi? Endi yil aka. O'zi nechi pul deyapsiz? 15 deyapti aka. 15 million so'm narx aytilyapti ekan novvosimizga. Hali savdosi bo'lmabdi. Novvosimiz bo'yi 125 plyus chiqadi akalar mana. Begonaga bermaysiz. Oshtob nechi pul qilishibdi? Nima o'bat chiqaman? 18,5. O'zlaring nechi pul deyapsizlar? Men sizni olmayman. 20 million so'm narx aytilyapti ekan, 18,5 million so'm savdosi bo'lyapti ekan akalar. Savdosi. 18,5 savdo bo'lyapti novvosimiz. Aka, buni nechi pul qilishibdi? O'zi nechi pul deyapsiz? 22 million so'm narx aytilyapti ekan, 19 million 700 ming so'm savdosi bo'lyapti ekan mana. Aziz obunachilar, novvosimiz bo'yi 125 plyus chiqadi. Buzmagan bo'lsa aka. Aka, buni nechi pul qilishibdi? 55 million so'm narx aytilyapti. Jupigami? Jupigami? 55 million narx aytilyapti akalar, mana jupiga. Savdosi nechi pul bo'ldi, dova? Savdosi nechi pul qilishdi? Nechi pul qilishdi? 50 millionni sal tevarog'ida savdosi bo'lyapti akalar, jupiga mana 55 million so'm narx aytilyapti. Ozgina kam bo'lyapti yani. Novvoslarimiz bo'yi 125 plyus chiqadi. Turishiga e'tibor beringlar bular. Hoji aka, buni nechi pul qilishibdi? 19 million 200 million. O'zi nechi pul deyapsiz? 22 million so'm narx aytilyapti, 19 million 200 ming so'm savdosi bo'lyapti yana novvosimiz. Novvosimiz bo'yi 125 plyus chiqadi akalar. Mana. Hamma yo'q joyida ekan, eti ham. Aka, buni nechi pul qilishibdi? O'zi nechi pul deyapsiz? 20 million so'm narx aytilyapti, 18 million 300 ming so'm savdosi bo'lyapti mana akalar. Novvosimiz bo'yi 125 plyus chiqadi. Hamma yo'q joyida. Nechi pul qilishdi buni? 17. O'zi nechi pul deyapsiz? 20 million so'm narx aytilyapti, 17 million so'm savdosi bo'lyapti. Novvosimiz bo'yi 120 plyus chiqadi akalar mana. To'g'ri, nechi pul qilishdi? 18,5. O'zi nechi pul deyapsiz? 20 million so'm narx aytilyapti, 18,5 savdosi bo'lyapti ekan akalar novvosimiz. Novvosimiz bo'yi 130 plyus chiqadi. Yosh ekan aloma janob. Yaxshi narsa, bo'ladigan narsa. Aka, buni nechi pul qilishibdi? Biz bitta ham olaman. Nechi pul? 17,5. Nechi pul deyapsizlar? Bor, yo'q mana. 20 million so'm narx aytilyapti, 17,5 savdosi bo'lyapti ekan akalar, mana novvosimiz. Novvosimiz bo'yi 130 yaqinlashib qoladi. Qo'ldan kelgancha hamma yo'qlarini olib ko'rsatib beryapman. Mana. Hoji aka, nechi pul qilishdi buni? Nechi pul deyapsiz? 18 million so'm narx aytilyapti, hali savdosi bo'lmabdi akalar mana. Dovosimiz bo'yi 120 plyus chiqadi. Yosh ekan hali. Yosh ekan hali. Ha, 1,5 yashar. 1,5 yasharlik. Mana akalar. Hoji aka, buni nechi pul qilishibdi? Nechi pul qilishdi og'a? Yakoni 26. Juftiga 26 million so'm savdosi bo'lyapti akalar mana novvoslarimizni. Novvoslarimiz bo'yi 120 plyus chiqadi ikkovi. Mana. Nechi puldan deyapsiz? 20dan kam bor deyapmiz. 20 million so'mdan narx aytilyapti. Bolalar sog'lig'iga javob deyilyapti akalar. Mana dehqonchilik so'raganlarga. Dehqonchilik aka bular. Dehqonchilik deyilyapti mana akalar. Oldi bolasi. Telefon nomeri ayting qiziqqanlarga. So'rashadi-da. Oldik bo'lsa sotamiz. Ayting. Qo'shilsa sotamiz. Telefon nomeri ayting. 33lik 33lik 664 664 25 58. 25 58. Yoqqan bo'lsa aloqaga chiqaveringlar akalar. Ha. Yaxshilab shayting. Nechi pul berasiz og'a? Bunga berdingizmi? Endi bosh so'rovdik. 10 ni desak, ha. Nechi pul deyapsiz o'zi aka? 17 million so'm narx aytilyapti. 13 hozir iz qilinyapti akalar. 13 million so'm savdosi bo'lyapti novvosimiz. Novvosimiz bo'yi 125 shunaqa chiqadi. Yosh ekan hali janob. Savdosi bo'lyapti. Aka, buni nechi pul qilishibdi? Nechi pul deyapsiz? Nechi pul deyapsiz? 15 deyapmiz. 15 million so'm narx aytilyapti akalar. Savdosi bo'lmadi. Novvosimiz bo'yi 110 plyus chiqadi, kichkina ekan. Hoji tog'a, nechi pul qilishdi buni? 15 beryapti. 15. O'zi nechi pul deyapsiz? 17 million so'm narx aytilyapti, 15 million so'm savdosi bo'lyapti ekan novvosimiz akalar. Novvosimiz bo'yi 125 plyus chiqadi. Yaxshi narsa ekan. Qirg'izdan o'tgan. Aziz obunachilar, novvoslar qo'ldan kelgancha yoritib berdi. Videomiz yoqqan bo'lsa bittadan like, ekranning o'ng tomonida obuna bo'lish tugmachasi bor, o'shani bosib qo'ysalaring videomiz sizlarga SMS tarzida yetib boradi. Xayr, salomat bo'linglar.